Qanaqa ayolsan o'zi? Farosating bormi sani? Hech bo'lmasa mana bu o'tirgan joyingni tozalab o'tirsang bo'lmaydimi ayolligingni qilib? Ulgurmayapman, charchab ketyapman. Odamman u mana. E, yaxshiyam san borku, ikki xonali uyda turasan. Hovlida tursang, bilmadim, o'lib bo'lib qolsang kerak. E bo'ldi. E baqiraveradimi kelin? E yashamayman siz bilan, ketaman oyimnikiga, jonimga tegib ketding. E, bor ketsang ketaver, e. Baqirmang menga. Men erimga boshqa sabr qila olmayman. Menga umuman e'tibor ham bermaydilar. Bilmayman. Meni sevmay qo'yganlar. O'zingchi, o'zing eringni hurmat qilasanmi, uni tushunasanmi, qizim? U menga qanaqa munosabat qilsa, men ham unga shunaqa qilaman-da. Unda, qizim, mo'jiza kutma. San hozir ko'zguga o'xshab eringni hamma xatolarini takrorlayapsan. Xotin ongli jonzot, erkakdan farq qilishi kerak. Erkak kishiga uni tushuna oladigan ayol yoqadi. Agar san eringni qirol deb bilsang, san qirolichalardek, malikalardek yashaysan. Xotin erkakka o'zini yaxshi xislatlarini ko'rsata olishiga yordam berishi kerak. Har doim eringni o'zingdan yuqorida bil. Shunaqa yaxshi qiz bo'lib eringni hurmat qilgin. Xo'p, qizim. Xo'p, oyi. Rahmat.